nimaga tushirmaydi? Nazar qo'shilmaslarga hisobga kelib qoladi. Ana shunday insonlardan sizga aytmay, dunyoga kelgan odam borki, yo qarz olgan, yo qarz bergan. Endi qarz olganlar bilan qarz berganlar uchga bo'lingan, aytib beraman. Birinchidan qarz beradigan odam, birinchi beradigan odam, birinchi toifasi bergan paytda beradi. Guvohlarni hujjatlarni olib beradi. İkinci toifasi bilasizmi? Berishga bermaydi ki shu kuni kechasi telefon bo'ladi. Allah. Nima bo'ldi sizda? Mana bu senga pul beruvdim-ku. Aha. Shuni qaytarmasang bo'lmay qoldi. Aha, birinchi kun beraman dedim-ku sen. Mana shu kerakmas deb o'yladim, zaharlanib qoldim. Zaharlanmasdan qo'rqyapti-da, berolmay qolish mumkin qo'rqyapti. Endi uchinchi toifasi bor-ku. Qarzni qaytarib berganingizdan keyin qutulmaysiz-da. U birinchilarga ko'rpasami? Ma'mur aka. Mana bir kun berdim-da. Qarz berdim. Nima shu ustiga bo'laylik? Bir so'radim bermagansiz, bir o'tdi. Nega hali aytayapsiz? Balki berdi, bir marta qarz berildi dedi. Nima? Ish qaytar bermagan deydi. Nima shu ustiga ekan bu deydi. Endi kechirasizlar, agar shayton yo'lda uni qarz berib qo'ysanglar, insoniyatni turfaqalarini ko'rasizlar. O'shalarni uchga bo'lib chiqib, birinchi toifasi, agar ma'murlar qarz bersangiz, becha o'zi xijil buyuradi. Ko'p bo'lsa, beraman. Bo'ldi, birinchidan beraman degansiz. Yo'q, beraman. Bo'ldi. Ikkinchi toifasi bilasizlarmi? Qarzni olishga odatda so'rashga o'zingiz qiyomat bo'lasiz. Telefon qilganingizda nima deydi? Go'yoki siz muttahamsiz. Ha. Bizda o'zingiz xizmat qiladi. O'zingiz bilinasiz. Xizmat. Ana menda ana pulni berganimga bir yil bo'ldi. Nima bo'ldi? Xotin o'shyapti shunga. Nima bo'ldi bizga? Yo'q, o'zingiz urushadi. Beraman deyapman-ku, bermayman deb ketsam nima qilasan? Beraman deyapman. Beraman, ha? Qo'limga tushadi. O'shanda beraman. Endi kechirasizlar, uchinchi toifasidan xudo saqlasin. Uchinchi toifasi shuni qarzni oladi. Yo'q. Tamom. Olmaysiz. Sen jo'rang bo'ladi-ku, bilasanmi? Bilmayman, bir oylik bo'lib ko'rganim. Men qaraysiz-da, birga yuradilar. Yo'q, bilmayman. Bir qizimga bir bola qo'yib cheris, onasini o'rganib topasiz. Onasi o'rganib ketgan, hech nima telefon bo'lgan yo'q. O'rganib ketgan. Telefonlar nima deydi? Alloh. Xola adresini o'g'lingiz topib berman, qarz bor. Shuni necha oydan beri ololmayapman siz. Voy, meni bigiz ortimmi? Qarz oldim.